koronavirus yana qayta bosh ko'tarishi mumkinmi? Tarixga qarasak, sergak turishimiz zarur bo'ladi. O'rta asrlarda qora o'lat ko'p bor takrorlangan. Vabo ham qaytalagani tarixdan ma'lum. Bir asr oldin ispan grippi millionlab odamni o'ldirgan, lekin aksar qurbonlarni aynan ikkinchi to'lqinda o'ldirgan. Albatta, undan beri ilm-fan va tibbiyot ancha rivojlandi. SARS va MERS deyarli qayta tarqagani yo'q. Biroq cho'chqa grippi takror bosh ko'targani ma'lum. Koronavirusdan nima kutishimiz kerak? Ikki virus xususiyati shaksiz bir xil bo'lmaydi. Lekin hamma viruslar kimga tegsa yuqish ehtimoli katta bo'laveradi. Bemor virusni bittadan ko'p odamga yuqtursa, u tarqaydi. Bu ko'payuvchi R deb ataladi ilm-fanda. Ana shu R'ni bittadan kam ushlash shart. Shunday ekan, hali beri ko'plab karantin choralari bekor bo'lmasligi ehtimoli katta. Virus yuqqan odam qancha vaqt himoyalangan bo'ladi, buni ham bilmaymiz. Koronavirus qaysi fasllarda ko'proq tarqalishini ham hali o'rganish zarur, chunki bunga vaqt bo'lgani yo'q. Virusning mutatsiyasi, qachon zaiflashib yoki kuchayishini ham bilish lozim. Koronavirus ikkinchi bora bosh ko'tarishi hali aniq emas. Vaksina topilsa-ku, hammasi o'zgarib ketgan bo'lar edi. Ungacha esa nazorat yumshasa, virusning tez qayta tarqalishi ehtimoli ham kuchayadi.